Samarqand Ishtixonman, chorva bozoridamizman. Talgo'man savdo bo'lyapman. Man. Mana balachasi. Tortishib yotmayman, bilasiz. Onajonchami, ho'kizchami aka? Onajoncha ekan mana balachasi. Nechta sut beradi aka? Sakkizta sut. Sakkizta? Sakkizta suti bor ekan mana. Aka, to'xtang, qayoqqa? Nechi pul qilyapsiz aka? Aka, nechi pul qilyapsiz? 25 800. Aka, nechi pul dedingiz o'ziz? 28. 28 deyapman, balachasiman. Sakkizta sutiga javob deyapman. Talga ukaman. Mana qo'ying bunday. Hozir. Nechi pul bo'lsa berasiz aka o'ziz? Endi savdosi kelsin, chiqib beramiz. Nechi pul endi savdo? 28 bering. Bunday. Bitta gap gapiramiz, undan keyin alay boqmasangiz. Rahmatulloh 90 25 qiladi chiqadi Instagramda. Bunday endi ham injilsangiz bor-ku, bir o'zi aron so'zingiz suxum suygan bor aka. Bunday injilib beray qilmasangiz kerak. Rozi bo'lsangiz. Onajoncha ekan. Bor aka. 26 million so'm oshiq bo'lsa soting mayli. Soting mayli. Olib kelganmiz. Sotgan olib kelganmiz. Seryoz. Lekin aytdimku, Aka, oxirini nechi pul qilib ketdingiz? 26 million so'm. 26 million so'm. Baraka desangiz oldik lekin. Kemlikda to'g'ri kelsa tortishib. Mana sigirchamiz. Seryoz. Molni bor-ku. Ha, sakkizta suti bordi. Yo, bilyapman. Ko'ngil bor-ku, uray qilmasa bering. Ko'ngil uray qilmasa bor, uray soting. Jezgan odamga soting. Mana balachasi. Birovga ishonib bor-ku, molni qoldirib. Shunday, shunday. Shunday. Yo, u peshona lekin. U peshona. Men bozorga borib-ku, dangal. Dadam men aytgan. Birovga ishon bozorga olib borma degan. Menga ham ishonma degan. O'zing bilgancha sotma. Iniz urayapti. Iniz urayapti. Uray qilmasa bor. Sir aka. Qanday? Yetti bering. Qarang, 26 million so'm shuni bir O'shani qarang, man gap 200 million sizga o'tib beraman. Dangari. Qarang, 26 million so'm buni o'zingiz to'y ochlang. Sora tanga ketmaysiz, podshohlik degan demaysiz. Ma'qul kelsa bering, emasam alay boqmasangiz deysiz. Oxirgi marta so'rayapman, asta berar ekansiz. Bor aka. Nechi pul bo'ldi? 26 million so'm. 26 million so'm mana ketdi mana. Sakkizta suti bor deyapti. Mana balachasi 26 million so'm. 26 million so'm ketdi mana. Onajon ekan balachasi mana. Birdan chiqib. Ketdi sigirimiz mana. Mana balachasi.